Bravo jamoasini taklif etaman. Marhamat, bravo jamoasi sahnamizda sizlar. Assalomu alaykum tanishlarni gangitib, do'stlarni chalg'itib, xotinini ham chalg'itib kelgan akalarimiz. Abdeke esal kamroq kiringlik, telegramlarga chiqib ketib qolmaylikka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qor bobo. Ha, chaqirdinglarmi? Qor bobo emas, qora bobo chiqdi. Keling bir qor bobo chaqiringlar. Ha, qor bobo chaqiraylik. Ha, uchgacha. Qor bobo! Qor bobo! Qor bobo! Ha, sevaman man, ha. Yonaman man, yoningga borsam, aytaman man, takror, ha. Qor bobo, chaqirdinglarmi? Qor bobo emas, qora bobo chiqdi. Yo'q, qor bobo bo'libsiz, qor qizingiz qani? E, rostlanam shu qor qizligiga nomzodlar yo'qmi? E, o'zingizda bordi yoningizda bitta qor. Yo'q, bitta qor qizligiga nomzod bor edi, nomzodini qo'yuvdi. Telegramga 3 4 ta rasmi chiqib ketdi, nomzodlikdan chiqarib yuborishdi. Assalomu alaykum, yangi yil yaxshi ko'radigan, bayramni yaxshi ko'radigan, san'atni yaxshi ko'radigan o'zbek emas, assalomu alaykum. Evet, bir de ki, ben Ahmet iken yakında bir de klipte oynattı, değil mi? Kuzunu katta katta açıp oynayıp, 1000 dolar yapmış. Ben hem klipte yapmış, değil mi? Bu oldu, ben seni klipte oradan, 200 dolar verim ben, kuzunu kısayıp yürüyorsun. E, Talip, zapartı bugün mü sen? Aha, bugün mü? Kays kapısı yokken sen. Ulan külmeler, ne birbirinin üstünde ama? Bir de ki, yapırsız ki. Talip, zapartı bugün mü sen? Ha, bugün mü sen? Ne verir bu hoş geldin? Uğraslı, öz rasta zaparke bor gelmişsin. Yok, borma gelme. Bor, sana kıdır yürüştü. Ahmet, yakından beri Rus dilini o'rganish boshladim. Lüboy aytgan so'zni tarjima qilish. Yo'q, men o'zbekchasini esa ruschasini. Mana o'g'il bola nima degan? Malchik. Qiz bolach. Devochka. O'g'il bola bilan qiz bola birgalikda. O'qituvchi. Preparatel. Talaba. Student. Sessiya. O, yopamaganlar yaxshi biladi. Kiyo, jenih, kelin, nevesta, chimildiq, diq. Nimaga endi diq? Bilmasang yaxshilab bilib olgin, o'zbeklarda birinchi kundan diq bo'lmaydi. O'zbeklarda birinchi kundan diq bo'lmaydi. Hadi buna qilib o'zbek futbolchilarning ustidan kulurmanglar. Nimaga? Men yaqinda bitta tarkibni aniqladim. Agar men aytgan tarkib o'ynasa, nafaqat jahon chempionatiga chiqamiz. Kerak bo'lsa, jahon chempioni bo'lamiz. Ya qanaqa tarkib? Qanaqa? Uning uchun hujumda bilasizmi kim o'ynash kerak? Kim? Zam hokimlarimiz o'ynash kerak-da. Nimaga? Buni lupo joyda buzib kiradi-yu. O'zini kuchi yetmasa traktor bilan buzib kiradi-yu. Muhimi yo'q qorishmasa bo'ldi-yu. Ana endi yarim himoyada bilasizmi kim o'ynash kerak? Kim? Ahmadboy o'ynash kerak. Nimaga? Ovli bo'yni aldab ketadi-yu. Ana endi himoyada bilasizmi kim o'ynash kerak? Kim o'ynash kerak? Bochxonachilarimiz tamoshchilar o'ynash kerak. Nimaga? Ha, 3-4 so'm bermasang hayot to'tqizmaydi-yu. To'g'ri. Ana endi darvozada bilasizmi kim turish kerak? Kim? Mashina purushlarimiz turish kerak. Nimaga? O'tqizib yuborish mumkin, lekin o'tqizib yuborganini hayotda tan olmaydi-yu. Ana endi bu tarkibga bilasizmi kim bosh murabbiy bo'lish kerak? Kim? Mipchilar. Ya? Ey, urasanmi, so'kasanmi, telegramga chiqazib yuborasan, farqi yo'q. Shu kubik kerakmi? Majburlab bo'lsa ham olib kelib beradi. Bravo jamoasi va sahna ko'rinishlarini boshlaydi. Bizda dastlabki sahna ko'rinishi Farhod va Shirin sevishganlar xiyobonida. Farhod. Shirin. Farhod. Shirin. Farhod. Qo'lim og'riyapti. Qo'ling og'riyapti. Davolab qo'yaymi? Ana. Voy, og'rimayapti. Bilasan. Farhod. Bo'ynim og'riyapti. Bo'yni og'riyapti.
davalab qo'ying. Ana. Voy, o'g'rim yapti. Bolam, ha, zo'r doktorga o'xshayirkansan. Gemoroyni ham davolay olmaysanmi? Kutib oling, bizda homilador ayollar suhbati. Oy. Uh, yaxshimisiz? Jarchi. Rasa atasiga o'xshayirkansiz. Mana shu bolamchi, futbolist bo'lsa kerak. Nimaga? Shu tepgani, puchkanmi yorib tashadi. Meni bolam shu boksyorchi bo'lsa kerak-ku. Nimaga? Shu urganda. Ha, to'xtashapti-ku. Ha, ovsinjon, nejimsiz? Meniki deputat bo'lsa kerak. Nimaga? Hech nima qilmaydi, uxlagan. Titanic filmidan original lavha. Trilla bomba! Bor! Kim? Shahram G'iyosov. Boks bo'yicha jahon chempionimiz chiqing aka. Trilla bomba! Bor! Kim? Ruslan Nuriddinov. Olimpiada chempionimiz chiqing aka. Trilla bomba! Bor! Kim? Babayan! Kim? Babayan man! Trilla bomba! Trilla bomba! Kan kino festivalining qizil yo'lakchasidan jonli reportajimizni boshlaymiz. Dastlab yo'lakchamizda Gollivudning dunyoga mashhur aktyorlaridan biri Tom Kruz o'z rafiqasi bilan tashrif buyurmoqda. Albatta ulardan so'ng Bollywood afsonalaridan biri Govinda. Va nihoyat ilk marotaba O'zbekistondan tashrif buyurgan aktyorlarimiz Alisher Uzoqov hamda Adiz Rajabov. Alish? Ha, Adiz? Biz aytamiz. Yo'q. Hech tasavvur qilib ko'rganmisiz, qiz bola o'g'irlikka tushganda qanday bo'lardi? Qo'lni ko'tar! Qo'lni ko'tar! Ye, ayol kishimisiz. Burgut, men birinchi. Bo'l, tushundim, men ikkinchi. Azizlar, yangi yilda yaxshilik qiling, yaxshilardan bo'ling va yaxshilikni orzu qiling. Zero qalbdagi yaxshilik insonning tashqi ko'rinishiga ham yaxshigina ta'sir ko'rsatadi. Yaxshi kunda yaxshi suhbatdosh bo'la oladigan jamoangiz. Bravo jamoasi!